Bizni o'z xalqimizda yana bitta xususiyatlaridan biri savol bermaydi. Savol berishni misrliklarga chiqarganda to'xtamaydi. Oxiri shayx haydab chiqarib yuborsa chiqib ketadi odamdan keyin. Ha. Eshityapman. Ha, mayli keling. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Misrdan keldim. Ha, maşallah. Maşallah. Ana shu Misrda ko'ryapsizmi mana? Savol berishni misrliklarga chiqargan deganimiz bitta dalili mana shu. Mana Misr ta'sirini ko'ryapsizmi? Gapiring, maşallah. Anchadan beri. Salomat. Ha. Jamoatlarda o'qiymiz, Shariy Islomiyada. Shogirdingiz Umar akam shogird bo'laman. Nevara shogirdingiz men ya'ni. Ha, maşallah. Bu yerga kelishim sababi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning bitta hadisini eshitib qoldim. Mana shu hadis shu yerga olib keldi meni. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Abu Dardodan rivoyat qilingan hadisda aytgan ekanlar-da. Man radda an irbi akhihi raddallohu wajhahu an wajhihi nar yawm al-qiyamah. Qaysiki bitta bir banda boshqa bir birodarini obro'sini himoya qiladigan bo'lsa, Alloh taolo qiyomat kunida shu bandani yuzini yorug' qiladi degan ekan. Alloh taolodan umid qilib keldim. Yuzimni yorug' qilsin qiyomat kunida. Amin. Men siz nevara shogirdingizman. Barakalloh. Birga qiyomat kunida jannatga kirishni xohlayman. Alloh yetkazsin inshaalloh. Hammamizda inshaalloh, jamoat hammamiz. Inshaalloh. Lekin Xudo uchun Umar roziyallohu anhuga bitta zaif kampir xatosini aytganda va muratun asobat degan Umar roziyallohu anhu. Ayol kishi rost aytdi degan. Umar bo'lishingizni xohlab keldim. Alloh umarlardan qilsin. Musulmonlarning haqqiga ozgina kirib qo'ysa Allohdan qo'rqing. Xudo uchun nasihat qilib keldim. Shogirdingiz Musaffar aka bilan gaplashilgan. Yuzidan, boshidan o'tib turib, Alloh rozi bo'lsin sizdan dedi. Ustozimizga yetkazamiz dedi. Ustoz, shogirdlar, ustozlarim andishali odamlar. Lekin men Xudo uchun nasihat qilib keldim. Musulmonlarning haqqiga kirib qo'ydingiz. Ertaga tirikmisiz, o'likmisiz Alloh biladi. Iloji bo'lsa, hozir uzr so'rangki, musulmonlarning o'rtasida, ikkita mo'minlarning o'rtasida adovat paydo bo'ldi. Bitta do'stim bor edi. Kelib turib, men seni hajr qildim. Sen bilan gaplashmayman endi dedi. Una demagin, men mo'minman, men musulmonman desan, Sheyx Samarqandii rahimahulloh ular zaloli mubinda dedi. Kimsan Sheyx Samarqandii aytdi dedi. To'g'ri. Sheyx Samarqandii boshimiz ustida, mo'min birodarimiz. Xudo uchun yaxshi ko'ramiz, shayximiz. Lekin zaloli mubin debsiz. Nimani? Hizbut tahrirdi. Ha, siz hizbdamisiz? Men hizbut tahrir a'zosiman. Ha. Bo'ldi, tushundik gapingizni. Endi avvalambor to'g'ri, musulmonlarga agar ozor yetkazgan bo'lsak doim uzr so'raymiz. Lekin hozir sizga nasihatimiz, men shogirdim ekansiz. Sizga nasihatimiz mana shu ko'pchilik ichida undan tavba qiling bu yo'ldan. Agar siz haq istasangiz, nasihatni qabul qilasizmi? Inshaalloh qabul qilaman. Hizbdan qayting. Hizbdan qayting. Bu narsani mana hozir o'zi aytyapsiz, mana siz shogirdingizman deyapsiz. Men bu narsani, bu gapimni o'zimning gapim emas bu. Men ustozlarni, o'sha ulamolarning gaplarini naql qilib gapirganman. Zalolim mubin deganligimizni ham. Uni yana qayta aytishimiz mumkin bu gapimizni. Lekin siz tavba qiling. Sizga nasihatim shuki, bu yo'ldan tavba qiling. Agar najot topish niyatingiz bo'lsa, tavba qiling. Tushundingizmi? Siz hozir yana bo'lib ham agar hizbdagi odam masalan Qirg'izistondan kelganda edi yoki Rossiyadan, boshqa yerdan kelganda ham bu boshqacharoq bo'lardiki, haq istab yuribdi bu. Masalan, men O'zbekistonda men ko'rganman o'sha hizbni holatlarini, hammasini ichiga kirib chiqqanman men. Ularda hozir bilgan narsasi shu o'zi. Masalan, hozir qancha birodarlar qamoqda yotibdi. Qamoqda yotibdi. Holati juda ham og'ir, lekin o'shani haq deb o'ylab o'sha yerdan o'liklar chiqyapti. U boshqa, lekin sizning holatingiz boshqa. Nima uchun? Chunki siz Misrdagi joyda katta ulamolar, shayxlarning oldida kelyapsiz. Men sizga bitta savolim, hozir shuncha yo'lga kelibsiz, men nasihat qilganim menga. Alloh rozi bo'lsin. Siz Misrda qaysi shayxdan borib shu hizb haqida so'radingiz? Men sizga savol. Mustafa'dan. Nima dedi? Go'zal dedi.
Bu gapingiz yolg'on. Hozir yolg'on gapiryapsiz. 2017 Ramazonda ko'rishganmiz. Biz qamab qo'ydi Miniyada. Bilsizmi Miniyani? Bilaman, ha. Qamab qo'yib, chaqirib ertalab bomdod namozida gaplashsak, men Ixvonul Musliminda ham Hizbut-Tahrir ham birodarim deb bilaman. Lekin iltimos ketib qoldilar, xavf bo'lyapti deb aytadi. Yo'q, birodarim, men ham birodarim deyapman. Bu hizbda zalolim mubin deyish boshqa, hizbdagi shaxsni birodar deyish boshqa. Hattoki xavorijlarda, masalan, Ali roziyallohu anhu xavorijlar haqida nima deganlar? Ha, javob beringchi, nima degan? Xavorijlar haqida. Bilmaysiz. Ixvonuna bag'av alayna degan. Ular bizning birodarlarimiz, lekin bizga zulm qildi degan. Ular xavorijlar. Rasululloh aytganlar, qayerda ko'rsanglar o'ldiringlar ular degan odamlar haqida aytganlarki, bular bizning birodarlarimiz, bizga zulm qildi degan. O'sha hizb bo'lsin, u yo boshqa jamoat bo'lsin, hatto Mu'tazili bo'lsin. Masalan, Mu'tazililar sizni tushunchangizda adashganmi? Mu'tazili haqmi yo adashganmi? Zalolim mubinmi? Zalolim mubin, ochiqdan ochiq zalolatda u. Siz hozir men qarang. Hozir siz Shayx Mustafa haqiga ham noto'g'ri gapiryapsiz. Shayx Mustafa hizbda zalolim mubin degan odam. Men o'sha Shayx Mustafoning gaplarini va undan boshqa shayxlarning gaplarini naql qilganman. Mana sizning kamchiligingiz shuki, siz Misrdagi joydan kelyapsiz, shuncha joyga kelib siz nasihat qilgani. Lekin nima uchun bir shayxga borib, masalan, shu hizbda to'g'risida siz so'rab, o'shanda yuraylikmi, men shuni tabanni qilganman, shu haqda nima deysiz deb so'ramaysiz? Misrda sizda uzr yo'q. Agarda Qirg'izistonda yoki Rossiyada, O'zbekistondagi birodarlar bo'lsa, uzri bo'lishi mumkin, chunki men u holatlarda yashab ko'rdim. U holat boshqa. Lekin ulamolarning oldida yurgan odamning holati boshqa. Xuddi mana shunga o'xshagan, masalan, sizning holatingizga o'xshagan bolalar qancha masalan ba'zi bir holat mana nimalarga qo'shilib ketdi. Chiqqan musulmonlar bilan bo'lgan bir-biri bilan bo'lgan urushlarda. Bittasi keldi Misrdan, menga xuddi sizning holatingizni eslatdi. Nasihat qilgan keldim sizga dedi. Musulmonlarning qoni bo'yicha nasihat qilgan keldi. Xo'p, nima qilay desam, ketdik, ichkariga kirib ketamiz dedi. Bo'pti, mayli. Nasihatingiz maqbul, lekin siz hozir Misrda yordan kelyapsiz. Misrda qaysi olimda gapi bilan kelyapsiz dedim. Qaysi olimda? O'zi aslida insonni bizning hozir vazifamiz nima? Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Shu oyatga amal qildingizmi? Ahli zikrdan so'radingizmi? Hozir masalan siz nasihat qilishingizdan oldin, xo'p men uni zalolim mubin debman ekan, sizning vazifangiz, o'sha bu zalolim mubinmi, zalolim mubin emasmi? To'g'rimi, noto'g'rimi bu? Buni siz o'sha ulamolardan so'rashingiz kerak edi. Qaysi olimdan so'radingiz desam, Mustafa Adaviydan. Mustafa Adaviydan so'rab, siz men ixvonchiman degan bo'lsangiz, Mustafa Adaviyni bilaman men, u kishi zalolim, ixvonlarda zalolatda deydi u kishi. Lekin ixvonuna deydi. Ixvonlarda hattoki u hizbku juda qattiq oladi u kishi. Hizblarda u adashgan deydi u kishi. Siz hozir u yaxshi deb aytdi deb aytyapsiz. U noto'g'ri tushungansiz siz. Hozir u kishi bizni birodarimiz deyishi boshqa, uni hizb o'laroq gapirish boshqa. Meni ham birodarim, masalan, hizblar bizni birodarimiz. Boshqa, masalan, boshqa toifadagi, hatto Mu'tazililar birodarimiz hisoblanadi, mo'min ular. Mo'min bo'ldimi? Innamal mu'minuna ikhva. Innamal mu'minuna ikhva. Mo'min ikhva bo'ladi. Lekin hozir o'zingiz ham masalan Mu'tazilini adashgan deyapsizmi? Adashgan deyapsiz. Mo'min-ku ular. Alloh aytayaptiki, innamal mu'minuna ikhva deyapti. Mo'min bo'lgandan keyin ikhva bo'lish kerak. Demak, Hizbut-Tahrirlarni birodarim deysiz. Birodarim deyman. Men oldindan men birodarim deb bilaman. Lekin hizb adashgan toifa bu. Nimasi bilan? Hizb hozir bu holatda emas bayon qilib berishligimiz. Agar siz xohlasangiz, men oldimga kelib o'tiring, men sizga uni hamma holatlarini tushuntirib beraman. Uni hozir siz bu yerda ko'pchilikning ichida emas, uni o'sha yerda so'rashingiz kerak edi. Ustozlardan so'rashingiz kerak edi. Siz kimdan so'radingiz? Tahrirga kirganimga ancha bo'ldi. Kimdan so'radingiz? Misrda kimdan so'radingiz? Misrdan kimdan so'radingiz yana? U mavzuda so'raldi deyapsiz yo, siz savolga javob bering, kimdan so'radingiz? Ya, so'raganingiz shumi? Ha, shu. Bu so'rashmas-ku bu. Shayx Mustafa aka o'zingiz shogirdingiz, meni ustozim bo'ladi, Muhammad Umar akalar. Hop. Mahmud Abdulmo'minni boshini o'pdi. Vallohi o'pdi. O'pib turib, Alloh rozi bo'lsin, ishinglar juda go'zal ekan. Lekin ustozimizga andisha qilyapmiz aytganingizda. Unaqa shogirdlaringiz bu men qarang. Chiqmaydigan shogirdlarni men shogird demayman. Jahannamga ketayotganda ushab turib, yolg'on gapirmang, menga tuhmat qildingiz. Chunki ular alif o'rgatishadi. Tuhmat qilmang, ular zino qilmaydi, ular o'pishmaydi deb qo'yadigan shogirdni men bo'laman.
bo'ldi, sizga nasihatim o'sha. Endi siz agar haqni istaysizmi? Haqni istasangiz hizbdan qayting. Sizga nasihatim shu. Nimaga qaytay? Chunki u zalolim mubin, u hizb zalolim mubin. Agarda siz hizb haqida men bilan bahslashmoqchi bo'lsangiz, o'zingiz oldimga keling. Inshaalloh men sizga Alloh nasib qilsa, qo'limdan kelgancha haqni bayon qilishga harakat qilaman agar olsangiz. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Tamom, bu o'z maqbul, lekin bu narsa bo'ldi qoladi-ku. Masalan, hozir sizga nima nasihatim, bu narsadan qaytishingiz kerak. Sizda hozir mana hozir hamma guvohingiz bo'lib turibdiki, sizning xatoyingiz ahli ilmlardan so'ramaganingiz. Hozir ham men javob bera olmayapsiz siz. U Muhammad Umar aka boshidan Muhammad Umar kim? U Muzaffar boshidan ulamolar emas, ular talib ilmlar. Talib ilmlar, ularni hujjat qilmaysiz. Siz ulamolar diyoridan kelyapsiz hozir Misrdan. O'sha ulamolar diyoridagi olimlardan so'rab ish qilishingiz kerak edi. Mana siz va siz kabilarning xatosi mana shu yerda. Men doim mana shu narsaga tanbeh beramanki, men hech nimani boshlig'i emasman, men yetakchi emasman. Men talib ilm va men ustozlarga ergashgan, ahli sunna ulamolarga ergashgan odamman. Bu narsa Saudiyada bor, Misrda bor. Alhamdulillah, dunyo olimdan xoli emas, haqdan xoli emas. O'shuning uchun olimlardan, ahli zikrdan so'ranglar dedimi Alloh taolo? Ahli zikr kim? Rabboniy olimlar. Rabboniy olimlar ahli zikrdan. Hozir siz Misrdagi joydan kelyapsiz-da, siz sana berishingiz kerak menga. Mani falonchi olim, falonchi olim, ummat tan olgan, ummat unga ergashgan olimlarni aytib bering. Odamlar boshiga ko'tarayotgan odamlarni hech bo'lmasa bu narsa gapingizdan keyin chiqadiki, ha bu masala ixtilofli masala ekan. Qaysidir olimlar buni mana deydi ekan, qaysidir olimlar mana deydi ekan. Lekin hozir Misrdagi rabboniy olimlar, mana Misr diyorida ko'rdingiz, qancha olimlar joyi. Qaysi olim shuni to'g'ri deb aytdi? Mana shu javobga bitta konkretni javob bering, mana bo'ldi. Tohirulloh rahimahulloh boshqalar ham sizlar aytganingizni Hizb jurnallaridan degansiz, lekin yolg'on bo'lgan. Siz men savolimga javob bermayapsiz. Men savolimga javob bering siz. Siz hozir yetmaydimi bittasi? Abu nima dedi Shayx Mustafa? Hizb haq dedimi? Mana Shayx Mustafaning eng yaqin shogirdi mana bola. Shayx Mustafa. Siz hozir Shayx Mustafaga tavbat qilyapsiz. Yo'q, tuhmat qilmayapman, Alloh saqlasin. Yo'q, so'ragan narsangizni aytdingiz-ku, Shayx Mustafaga aytdim, ixvonchilar ham, boshqalar ham bizni birodarimiz dedi. Ular adashmaganlikni bir chekkaga qo'yib turaylikda. Men alifni o'rgatganman, mana shu aka guvoh hozir o'tiruvdi. Men emas, kattalarim, men eng yosh bolasiman, 10 ta 20 ta shogirdim bor. Alifni o'rgatganman, kesin dedi. Siz nima uchun shu ulamolardan so'ramadingiz? Yo'q, men Alloh rozi bo'lsin, xatoyimni aytdingiz. Ulamolardan so'ramagan, men xatoyimni. Demak, mana bu endi bu ikkinchi xatoyingiz bu. Endi hozir qarang, quloq soling. Hozir siz ulamolardan so'ramasdan, hal tasabbut qilmasdan turib beri kelib turib, hizbda zalolim mubin deganligimga menga siz tashlayapsizki, musulmonlar o'rtasini ikkiga bo'lib qo'ydingiz. Shu deyapsizmi? Ha, shu. Demak, men aytmoqchisizki, men u gapimni xato gapirganman. Xato gapirgansiz deyapsiz. Xatoligini siz qaysi olimdan so'radingiz? Xatoligini Hizbut Tahrir o'zini Nizomul Islom kitobi. Siz Hizbut Tahrirdan emas, siz olimlarni siz halol dedingiz. Ya'ni men hizbni manbalardan o'rganaman-da, to'g'rimi? Men o'sha hizbni bu yoq bilan gaplashyapmiz, baraka. Yo, bu bilan bo'lmaydi, bo'ldi. O'sha odob saqlaylik. Odob saqlaylik. Haqida bahslashmoqchi bo'lsangiz? Yo'q, bahslashmoqchi. Yo, hozir siz mavzuga kirib ketyapsiz. Mavzuga kirmoq, men bu narsaga tayyorman. Har qanday holatda tayyorman. Men sizga har qanday savolingizga javob beraman ham. Hizbni o'zini kitoblaridagi, o'zini manbadan sizga ko'rsatib beraman. Men o'shandagi nima deb gapirgan bo'lsam, gapirgan gaplarimga hizbni o'zini manbasidan sizga ko'rsatib beraman inshaalloh. Qachon xohlasangiz? Faqat bu yerda emas. Hozir bu uni o'rni emas, lekin hozir bu yerda bir jumla umumiy gapirayotgan joy ber. Umumiy gapirganda sizning xatoyingiz, men uni zalolat degan bo'lsam, siz o'shani xato aytdingiz deb menga hozir kelib raddiya beryapsiz-ku. Xatoligini qayerdan bildingiz? Kimdan so'radingiz desam, birorta olimga aytgan. Yo, bu bilan bo'lmaydi. Hizb o'sha biz tortishilayotgan narsani ittifoqiy bir narsaga qaytarishimiz kerakmi? O'zi tortishuvimiz shunday bo'lyapti-ku. Buni noto'g'riligiga dalil nima desam, shuni o'zi desangiz bo'lmaydi-ku. Hozir mana hizbni noto'g'riligi deyapman men. Noto'g'riligiga dalil nima edi desam, to'g'riligiga dalil nima desam, mana shuni o'zi deyapsiz. Shumi? Shu dalil bo'ladimi? Alloh aytayapti, fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Agar sizlar bilmasalaring, ahli zikrdan so'ranglar deyaptimi? Nima uchun ahli zikrdan so'ramaysiz? Mana savol sizga. Nima uchun siz ahli zikrda diyoridan kelyapsiz-da, shuncha diyordan oshib kelyapsiz-da, o'shalardan so'ramadingizki, shayx, men
shunday deb o'zi shayxlarni ulamolarni oldiga borasizmi, gapirasizmi ularga? Agar borib gapirib so'rasangiz, nima uchun o'sha narsani siz shunchalik ekansiz, to'g'rimi, noto'g'rimi deb so'ramaysiz shuni. Menga hizb haqida ma'lumot bermang. Yolg'on gapirib qo'ygan joiz bor. Shu yerga xohlovchi ummatdan kechirim so'rab qo'ying. O'sha siz xatoga tushunmayapsiz. Alifni o'rgatganlar bor. Siz Bu erta tushuna mash gapni turadi. Bo'ldi kejan. Bo'pti ukas. Keyin kelasan. Bo'pti aylanib ketdi. Oy, aqlli. alohida gaplashamiz. Bo'ldi, akalar chiqamiz. Alohida nasihatni olsangiz gaplashamiz. Bo'ldi, ketamiz. Bo'ldi, chiqamiz. O'shadan chiqinglar. Bo'pti kejan. O'yinlanib ketding. Oy, polvon, bo'g'irtlar. Bo'pti, chiqamiz bolalar. Bo'ldi, chiqinglar, bo'ldi, ketdi xola. Men sen videolarga olma qanaq savol bergansiz. Videolar eshitdim, boshiga nima ekanini ukam.